qaldiz. Qaysi ko'rsatuvda? Nukusdan salom, Rossiyadagilarga salom. Musofirda yurgan barcha yurtdoshlarimiz sog' omon bo'lsin. Musofirda yurgan yurtdoshlarimiz shunaqa ko'p dollar topsin. Pul sanor mana bosh barmog'ini pirasi chiqib ketsin o'rtoqlar. Musofirda yurgan yurtdoshlarimizning ota-onalari doim baxtlariga sog' salomat bo'lib tursin, ularga sog'tani jo'natsin, farzandlari sog' bo'lsin, oilasi, juft halollari sog' salomat bo'lsin. Musofirda yurgan barcha yurtdoshlarimizni yaxshi ko'ramiz, hurmat qilamiz, hamda o'zimizni jiyanlar, hamda o'zimni o'rtoqlarim, qarindoshlarim ham musofir yurtda ishlashadi. Musofirda ishlash qanaqaligini bilamiz. O'zimiz ham musofir joydamiz. Chunki uyingizdan, tug'ilib o'sgan joyingizdan ozgina uzoqroqda bo'lsangiz, bu musofirchilik. Musofirchilikni ko'rmagan o'zbek, musulmon emas deydi-yu musofirda yurganlar. Hammalarning ishlariga omad. Prarabiyla faqat pachka-pachka dollar otsin sizlarga. Muncha pul ko'p, una qilor meni, aka kamroq bering, buni ko'tarolmayapmiz devoringlar, pul topaverib. Hammalarni yaxshi ko'raman, sizlar bilan mana shu 5-10 daqiqa davomida Oybek TV bo'ldi. Hurmatli o'rtoqlar, yaqinda primo efirda Oybek TV degan jonli efirda jonli suhbat boshlanadi Instagramda. Buni kuzatib borasizlar degan umiddaman. Bu konkursda mehmon Hojakbar bo'ladi, qo'shiqchi ham bo'ladi. Undan tashqari yulduzli mehmon bittadan bo'ladi. Undan tashqari siz podpischiklarimga sovg'alar ham bo'ladi o'rtoqlar. Xudo xolasa jonli efirda tez kunlarda boshlaymiz. Bunga hozir joyda tayinlab olyapmiz. Oybek TV'da xudo xolasa ajoyib konkurslar bo'lib o'tadi. Buni kuzatib borasizlar degan umiddaman, hamda sovg'alarga ega bo'lasizlar. Homiylarimiz tomonidan sovg'alar beriladi. Undan tashqari sizlarga oddiygina shartlar beramiz. O'rtoqlar, rahmat meni kuzatganingiz uchun. Joningiz omon bo'lsin. Hammalaringizni yaxshi ko'raman.